Otasinjon, Otajon. Shu bugun manikyurga borib kelsak, nima deysiz? Tirnoqlarimiz yomon bo'lib ketibdi, sizniki ham, meniki ham. Ha, Osujon, to'g'ri aytasiz. Manikyurga borish kerak. Keyin anaqa qaychitani motiksga kiraylik, peshanalarimiz yig'ilib ketibdi. Biram aqllisizda, sizni yaxshi ko'raman. Voy, men ham sevaman. Kelinlar. Labay, oyijon. Labay, oyijon. Voy, asallarim o'zimni. Ha. Bugun kun issiq. Man bozorga borib kelay. Sizlar esa hamma gilamlarni olib chiqib yuvinglar, xo'pmi? Xo'p. Xo'p bo'ladi, oyijon. Ota-onangizga rahmat, shunchalik tarbiya bergan. Bo'pti, man bozorga borib kelay unda. Hamma yoq top-toza qilib qo'yinglar. Borib keling. Yaxshi boring. Ish bermasa turolmaydi. Keling. Mayli. Menga qarang, ovsin. Ha? Men bu xonadonga sizdan 2 kun oldin kelganman. Так что gilam yuvish sizga qoldi. Men esa manikyurga borib kelaman. Nima? Nima? Osinjon, oyijon ketdi, tilik chiqdimi? 2 kun oldin kelgan bo'lsangiz nima qilibdi? Men sizdan 2 kun oldin tug'ilganman. Так что men sizdan kattaman. O'zingiz yuving. Bo'pti. Katta ovsinni aytgani aytgan, degani degan. Qanaqa katta? Men sizdan 2 kun oldin tug'ilganman. Lekin men sizdan bu uyga birinchi bo'lib kelganman. Birinchi sizdan men. San mani yomon chestimga tegding. Зато mani ikkita o'g'lim bor. Voy, ikkita o'g'il bilan maqtanaverar ekanda. Meni ikkita qizim bor. Qizi bor uyi Paris bor deyiladi. Xullas, men gilam yuvmayman. Hali yana o'g'il ko'rishim kerak. Shamollab qolaman. Ya, men qiz ko'rishim kerak. Nima gilam yuvarkanman? Oyijon. Oyijon. Hali gilamlarni yuvmadinglarmi? Endi yuvmoqchilik, oyijon. Birgalashib. Mayli. Xafa bo'ldilar, chiqib ketdilar. Shu kelinlarni janjalidan uyimdan baraka ham uchdi. Assalomu alaykum. Стирка Ekspressmi? Ha, gilamlarim bor edi. Xo'p, kutaman. Voy, Assalomu alaykum, opajon. Стирка Ekspress xizmati xizmatingizda. Voy, osmondan uchib tushdinglarmi? Axir biz Стирка Ekspressmiz-ku, opajon. Voy, baraka topinglar, ey. Muncha tez? Xizmatimiz shunaqa. Shu gilamlarmi? Ha, shu gilamlar. Xo'p, bo'ladi. Voy, hozirgi kelinlarga nima bo'lgan a? Voy, bizlarning davrimizda boshqacha edi. Hamma ishlarni o'zimiz qilardik. Gilamlarni ham o'zimiz yuvardik. Voy, oyijon, Стирка Ekspress muncha toza yuvibdi. Biz 40 kun yuvsak ham bunchalik toza yuvolmas ekan o'zi. Bir yil deyavering. Yuvmaganlaringga yarasha haqqini to'lab qo'yinglar. Ha? Ketdim. Voy, Yomon qildilar-yu. O'zinjon, boya siz bilan ni за что urishdik-da. Siz bu uyga mendan oldin 2 kun oldin kelgansiz. Hurmatingiz bor, kechirasiz. Meni ham kechiring.